Omeprazol dori vositasi xalqimizga amez nomi bilan tarqalgan. Ya'ni oshqozon ichak yara kasalligida ko'p foydalanadi xalqimiz. Demak, omeprazol kapsulalar holida 20 mg'lik kapsulalar 30 kapsula chiqishi mumkin. Demak, xalqimizda amez holida tanilgan, lekin asosiy tarkibiy qismi omeprazol dori vositasi hisoblanadi. Demak, bugun biz sizlar bilan omeprazol haqida gaplashamiz. Klinik va farmakologik guruhi Ash kali atefaza ingibitori. Ash kali atef nima narsa? Mana bu Ash kali atef bizda oshqozonda xlorid kislota ishlab chiqarishini boshqaradi yoki mana shu ferment yordamida xlorid kislota hosil bo'ladi. Agar biz buni ingibitsiya, ya'ni bloklaydigan bo'lsak, oshqozonda xlorid kislota ishlab chiqarilmaydi. Shuning evaziga yarada ortiqcha shikastlanish xlorid kislota orqali yaraning shikastlanishi kamayadi. Ya'ni yaraga qarshi dori deb aytilgan. Farmakoterapevtik guruhi oshqozon bezlari sekretsiyasini kamaytiradigan vosita. Ya'ni oshqozon sekretsiyasidan biri bu xlorid kislota hisoblanadi. Bu proton pompa ingibitori, ya'ni mana buni biz proton pompa ingibitori deyishimiz mumkin. Omeprazol preparatiga ko'rsatmalar. Qanaqa ko'rsatmalar mavjud? Birinchisi, oshqozon va 12 barmoq ichak yarasining kasalliklari, ya'ni yara kasalliklari. Refluksli ezofagit, shu jumladan eroziv. Ezofagit bu qizil o'ngach shildiq pardasining yallig'lanishi va gipersekretor kasalliklar. Ya'ni sekretsiya oshqozon ichak sekretsiyasi oshib ketganda omeprazoldan foydalanishimiz mumkin ekan. Yon ta'siri. Ovqat hazm qilish tizimi tomonidan. Yon ta'siri nima? Bu nojo'ya ta'sirlari, ya'ni yomon ta'sirlari. Ovqat hazm qilish tizimidan diareya, ich ketishi, ich qotishi, qabziyat, qorinda og'riq, ko'ngillanishi, qusish, meteorizm, ya'ni ichning qorinning dam bo'lishi, kamdan-kam hollarda jigar fermentlari faolligining oshishi, ta'mning buzilishi, ba'zi hollarda quruq og'iz, stomatit. Ilgari og'ir jigar kasalligi bo'lgan bemorlarda gepatit, shu jumladan sariqlik, jigar faoliyatining buzilishi, asab tizimi tomonidan bosh og'rig'i, bosh aylanishi, qo'zg'alish, depressiya, oldingi og'ir jigar kasalliklari bo'lgan bemorlarda ensefalopatiya. Tayanch harakat tizimi tomonidan ba'zi hollarda atralgiya, bo'g'im shikastlanishi, miasteniya va miyalgiyalar. Gematopoietik tizim tomonidan ba'zi hollarda leukopeniya, leukotsitlar sonining kamayishi, trombotsitopeniya, trombotsitlar sonining kamayishi, agranulocitoz, ya'ni o'sha limfotsit va monotsitlarning ko'payib ketishi, ya'ni donorsiz leukotsitlarning ko'payishi. Pansitopeniya. Pansitopeniya bu uchala eritrotsit, leukotsit va trombotsitlarning kamayishi. Teri tomonlama, kamdan-kam hollarda teri toshmasi yoki qichishish, ba'zi hollarda fotosensitivlik. Bu fotosensitivlik degani yorug'likka sezuvchanlik va eksudativ eritema. Bu eritema terining allergik kasalligi hisoblanadi va multiform alopesiya. Alopesiya bu o'sha soch to'kilishida aytgandek, sochning o'sha mahalliy joyidan butunlay ko'chib ketishi yoki butunlay soch to'kilishi. Allergik reaksiyalar, bronxit spazm va anafilaktik shok. Boshqalar, kamdan-kam hollarda ko'rishning buzilishi, rezotalik, periferik shishlar, terlashning kuchayishi, ginekomastiya, gormonal. Xo'p, uzoq muddatli davolanish paytida oshqozon bezlarining kislotalarining shakllanishi. Xlorid kislota sekretsiyasini ingibitsiya qilish natijasida yaxshi qaytariladigan. Foydalanishga qarshi ko'rsatmalar. Qachon foydalanmasligimiz kerak? Bolalik davrida, homiladorlik davrida, laktatsiya, ya'ni emizish davrida va o'sha amezga, omeprazolga yuqori sezuvchanlik allergiyasi bo'lsa, ehtiyotkorlik bilan qabul qilish kerak buyrak va jigar yetishmovchiligida. Homiladorlik va emizish davrida foydalanish mumkin emas. Mana yozib qo'yibmiz, homiladorlik va laktatsiya davrida mumkin emas. Jigar disfunksiyasi, ya'ni jigar yetishmovchiligida foydalanish uchun ehtiyotkorlik bilan foydalanish kerak jigar yetishmovchiligida. Xo'p, jigar yetishmovchiligi uchun kuniga 1 marta 10-20 mg buyuriladi va jigarning og'ir yetishmovchiligi uchun sutkalik toza 20 mg'dan oshmasligi kerak. Nima uchun? Chunki dori vositalar jigar yoki buyrakka borib zararsizlantiriladi. Chunki u o'z funksiyasini organizmda bajarganidan so'ng organizmda zararsizlantirib tashqi muhitga chiqarib yuborilish kerak. Buyrak bilan. Buyrak bo'lsa, siydik orqali chiqib ketadi, va jigar bo'lsa, axlat orqali chiqib ketadi. Demak, dori vositalar jigar yetishmovchiligi va buyrak yetishmovchiligida, to'g'riroq jigar kasalliklari va buyrak kasalliklarida ehtiyotkorlik bilan qabul qilinishi kerak. Yana buyrak yetishmovchiligida ehtiyotkorlik bilan qabul qilish kerak. Bolalarda foydalanmang. Keksalarda
dozalash talab qilinmaydi. Amiprazol preparatini saqlash shartlari. Ro'yxat B. Quruq joyda yorug'likdan himoyalangan 25 gradusdan yuqori bo'lmagan haroratda. Bolalar qo'li yetmagan joyda. E'tibor bergan bo'lsalar, ko'pchilik dori vositalari 25 gradusda o'zining 25 gradusdan yuqorida o'zining o'sha sifatini yo'qotadi. Amiprazol preparatining yaroqlilik muddati 3 yil va albatta 25 gradusgacha bo'lgan harorat uchun 3 yil. Eslangdan chiqarmanglar. Sotish shartlari retsept bo'yicha o'z boshimchalik bilan olinmaydi. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan amiprazol, ya'ni xalqqa amiz nomi bilan tanish bo'lgan oshqozon ichak yara kasalligida foydalanadigan proton pompa inhibitori Lexxada ishlab chiqarilishining kamaytiruvchi dori vosita haqida gaplashdik. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentda o'z izohingizni qoldiring. Rahmat. Sherzod Bozorov.